Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi Chirchiqdagi maktabdan bola o'g'irlamoqchi bo'lgan ayol haqidagi xabarlarga munosabat bildirdi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasining Daryo'ga xabar berishchi, 27 sentyabr kuni Chirchiq shahrida joylashgan 9 sonli maktabdan notanish ayol bola o'g'irlamoqchi bo'ldi. Nomi bilan tarqalgan video hamda ayolning surati bilan bog'liq vaziyatni o'rganib chiqqan. Ma'lum qilinishicha, suratdagi ayol buxorolik G.S. ekanligi aniqlangan. U dugonasining iltimosiga ko'ra, uning qizini o'zining 7 yoshli farzandi bilan birga Toshkentning Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 187 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabidan olib kelishga borgan. Maktabda dugonasining qizi G.S.ni tanimagan, u bilan ketishni istamagan va maktab xodimlarining e'tiboriga tushgan. Oqibatda anglashilmovchilik fuqarolar tomonidan suratga olinib, bola o'g'risi deb tasdiqlanmagan noto'g'ri xabarlar tarqatilgan. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolingizni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinangiz o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarimizga yetib keldi aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz.